Do'stlar, profilingizni to'ldirganingizdan keyin Complete your profile degan qismida 100% ga chiqishi kerak. Bu shart. Xo'p, undan keyin biz mana bu yerdan tekshirib olamiz. Complete your profile ga o'tadigan bo'lsak, mana sizni profilingiz well done, hammasi juda ham yaxshi, 100% to'la, hamma narsani kiritib chiqdingiz deyapti. Xo'p, mana portfolio hammasi biz joyladik. Ish joylarimiz tarixi, sertifikatlar, nimalar qilganimiz. Xo'p, hammasini joyladik va undan keyingi qiladigan narsa bu 100% ni to'ldirganimizdan keyin ko'radigan narsamiz mana bu. Connects. Connectlar o'zi nima? Connectlar bu siz va ish beruvchi o'rtasidagi bog'liqlik. Agar connectlar bo'ladigan bo'lsa, siz ish beruvchiga menga ishingni ber deb murojaat qila olasiz va aynan buning ko'pligi sizni ish olishingizda juda ham foyda beradi. Faqat ish olayotganda boshlang'ich darajadagi odam connectlar ko'p sarf bo'ladigan ishlarga apply qilmasligi kerak. Xo'p, bundan keyingi videoda ish e'lonlarini saralashni va ularga qanday qilib so'rovnoma ishingni menga ber degan arizani yuborishni tushuntirib o'taman. Hammaga rahmat. Obuna bo'lib, like bosib qo'ying videoga. Xo'p, keyingi videolarda yaxshi informatsiyalarni berishga harakat qilaman. Like bosing.